Hammaga assalomu alaykum, hurmatli uy bekalari. Man sizlarga hozir zo'r informatsiya bermoqchiman. Hamma eshitgan, ko'rgan Roboklin, bu чисто германский apparat. Juda ko'pchilik tanishlarim sotib olib, uyda ishlatish manga or xonzoda deganda man qiziqmaganim, to'g'risi, olmaganim, ikkilangandim. Lekin hozir katta uyga ko'chib chiqqandan keyin man buni sotib oldim. Zo'r bo'lsa, 15-20 kundan keyin chiqib sizlarga aytaman, yaxshi bo'lmasa kerak emas, qaytarib beraman egasiga degandim. Lekin haqiqatdan zo'rligi uchun endi chiqyapman. Qaranglar, bu apparatni o'zi kamida 10 xil funksiyani bajaradi. Пылесос qilib tortganda gilamni tagidagi changgacha tortib oladi. Gilamni yuvib beradi, o'rtoqlar. Keyin e'tibor beringlar, mana bu мягкий mebelim уже yangi sotib olganimdan keyin chang bo'lib, kir bo'lib ketuvdi-da. Ustiga mana bunaqa solib qo'yuvdim. Lekin уже ikki marta yuvdik, oqarib zo'r bo'lib qoldi. Uyda ham juda ham chang havo yutamiz, havo chang bo'lib ham o'g'lim ko'p uyda bo'ladi. Shuning uchun toza havo yutish kerak deb mana buni shunaqa funksiyasi bor ekan. Mana videoda ko'rsatib o'taman bu narsani sizlarga. Chang havoni o'ziga tortib olib, toza havo chiqarib beradi. Ko'pchilik toqqa chiqib ketadi-yu toza havo olgani. Mana tog'.